ochig'ini aytganda bu yil juda ham sport uchun, o'zbek sportchilari uchun og'ir yil keldi, chunki sportchilar nafaqat oila, balki 2 kun ham uyda o'tira olishmaydi. Ular doim musobaqada, doim mashg'ulotda, doim stadionda bo'lib o'rganishgan, o'zlarini energiyalarini mana shunday tarzda har kuni sarflab o'rganishgan. Lekin yarim yildan oshiq mashg'ulotlarga qatnay olmaslik ular uchun juda katta qiyinchilik tug'dirdi. Lekin shunga qaramasdan hukumatimizga rahmat, hurmatli prezidentimizga rahmat. Sport o'yinlarini yana davom ettirishga ruxsat berildi, stadionlar ochildi va barcha sportchilarga sharoitlar yaratildi. Va shuni oqibatida sportchilarimiz bugungi kunda yaxshi natija, yil oxiriga kelib yaxshi natijalarga erishdi. 3-4 oy vaqt bo'lgan bo'lsa ham, lekin natijalar juda ham yaxshi. Barcha yoshdagi o'smirlar, yoshlar musobaqalarni o'tkazishga muvaffaq bo'ldik. Viloyatlarda, hududlarda, mahallalarda musobaqalar o'tkazdik, maktablarda musobaqalar o'tkazdik va yuzlab futbolchilarni seleksiya qilib oldik. Endi shu yil yakunlarini o'tkazishga mana butun futbol jamoatchiligini, sport jamoatchiligini yig'ib va ular bilan mana bo'lgan ishlarni taqdimoti va OFKdan, FIFA'dan ham mana nazoratchilar bo'ldi. Ular onlayn ravishda bizni kuzatib borishdi va ular ham mana hozir olyapmiz xabarlarni. Ular ham juda xursand o'tkazilgan taqdimotdan va albatta yil bo'yi og'ir sharoitda mehnat qilgan insonlarni yilning oxirida taqdirlash ham futbol assotsiatsiyasining asosiy maqsadlaridan biri edi. O'sha eng yaxshi murabbiylar, shifokorlar, futbolchilar, yoshlar murabbiylari va umuman futbolga xizmat qilgan barcha insonlarni o'sha mehnatlarini qadrlab, ularga minnatdorchilik bildirish niyatida ana shu bugungi kundagi taqdimotni qildik va o'ylaymanki, bundan butun futbol jamoatchiligi xursand bo'lishdi. Taqdimotdan tashqari savol bermoqchiman. Ilk marta vaqt zimini ishga tushirdik. Vart izmini ishga tushirish ham shu futbol, jahon futboli bilan qadamma qadam yurish. Agar biz bir doydan orqada qolib ketadigan bo'lsak, ertaga O'zbekistonda biz xalqaro musobaqalarni ham o'tkaza olmaymiz. OFKA ham FIFA ham bizga ishonch bildirmaydi. Shu maqsadda vart izmini biz mana rasmiy uchrashuvda ishlatdik, o'zingiz Namanganda ko'rdinglar, guvohi bo'ldinglar va var shunchaki bir ijobiy yo'nalishda kirib keldiki, o'sha vaziyat ham bo'ldi var bilan varni ishlatishga va bu loyihani biz darrov natijasini FIFAga taqdim etdik, OFKAga taqdim etdik, ular ko'rishdi, tahlil qilishdi va juda ham ijobiy baho berishdi. Xudo xolasa keyingi yildan Superligani bo'lmaganda har turida 3-ta 4-ta o'yinlarida harakat qilamiz VAR tizimidan foydalanishga va eng mas'uliyatli uchrashuvlarda albatta VAR tizimi ishlab adolatni, shaffoflikni ta'minlash uchun eng asosiy omillarimizdan biri bo'ladi.